Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nabiyeva Gulnoza opajonim, siz bilan muloqotdamizmi? Aha. Sog' salomatmisiz? Ahvollaringiz, kayfiyatlaringiz yaxshimi opajonim? Xudoga shukr, o'zingiz ham yaxshimi? Yaxshi yuribsizmi? Yaxshi, rahmat. Allohimga behisob shukr. Ayni daqiqalarda biz sizni Tabrik.uz loyihasidan bezovta qilyapmiz. Aha, rahmat. Avvalambor bugungi murodbaxsh yakshanba kuni muborak bo'lsin. Bugungi kuningiz unutilmas onlarga boy bo'lsin. Bugun qarshi olgan 47 bahoringiz muborak bo'lsin. Allohim hayotingizni nurafshon, ko'nglingizni xotirjam, yuzingizni nurli qilsin. Qalb dunyoyingizdagi orzularingiz, niyatlaringiz ijobat bo'lsin. Rahmat. Bugun bizning loyihamizga sizni juda ham yaxshi ko'ruvchi, mehribon yaqinlaringiz tomonidan go'zal bo'lgan tabriknoma va dilizhorlar yetib kelgan. Nima deb o'ylaysiz? Mana shunday shukronalik, shodiyonalik kuningizda qalbingizga quvonch ulashish niyatida qaysi bir yaqin insoningiz bizning loyihamizga murojaat qilgan bo'lishligi mumkin. Akamdir yo ukamdir. Albatta, yaqinlaringiz tomonidan kelgan tabriknomalar sizga yordam tariqasida aytib o'taman. Jigarlaringiz hamda keliningiz nomlaridan kelgan tabriknomalar. Qaysi kelinim ko'p bo'lsa? Albatta, taxmin qilib ko'ramiz. Sizni juda ham yaxshi ko'ruvchi yaqinlaringiz juda ham ko'p ekan. Ana shu taxminlar orasidan eng ko'p kutiladigan inson Kim bu kelinim ya? Kelinim ko'pda ukajon yordam berib jigaring endi. albatta jigarlaringiz hamda keliningiz tomonlaridan kelgan tabriknomalar. Rahmat. Sog' bo'lsin jigarlarim, kelinim. Bilmadim endi qaysi kelin. Rahmat kelinimmi? O'ziz kelinimmi? Kelinim ko'pda, Mahliyo kelinim bor. Qaysi birlarini bilmadim. Ana shular orasidan eng ko'p kutiladigan inson qaysi birlari? Hammalaridan kutaman, bittalaridan emas, kelinlarimizni hammasidan kutaman. Albatta, mehr oqibatlaringizga hech qachon ko'zlar tegmasin deb qolamiz. Sizni ko'p urintirmasdan o'zim aytib qo'ya qolaman. Bugun bizning loyihamizga sizni juda ham yaxshi ko'ruvchi mehriboningiz, keliningiz, sizni o'z opalaridek yaxshi ko'ruvchi keliningiz Shahnoza opajonimiz hamda sizni jondan aziz yaxshi ko'ruvchi singlingiz Zamira opa nomlaridan kutilmagan jonli qo'ng'iroqni amalga oshiryapmiz. Rahmat, sog' bo'lsin. Nima niyati bo'lsa niyatlariga erishsin. Sizga ham rahmat. Taxmin qildim-chi Shahnoz kelinim deb. Albatta, yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz sizni juda ham yaxshi ko'rishar ekan. Shu sababli bizning loyihamizga murojaat etib, o'zlarining samimiy dil izhorlarini mana shunday g'oyibona tarzda siz uchun yo'llab qolishibdilar. Agarda sizni qimmatli vaqtingizni olmayotgan bo'lsam, ushbu dilnomalarni, tabrik xatlarini siz uchun o'qib eshittirmoqchiman. Rahmat. Mayli. Ushbu dilnomalarni keliningiz Shahnoza opa hamda singlingiz Zamira opajonimiz nomlaridan sovg'a tariqasida qabul qilasiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Men uchun juda ham qadrli bo'lgan, nurli yuzlariga tabassumlari yarashadigan mehribonim, hammaning qalbiga shirin so'zlari ila bir xilda joy topa oladigan, men uchun juda ham hurmatli bo'lgan insonim. Bugungi tavallud ayyomingiz Allohimga ne'mat, Rasulimizga chin ummat bo'lgan shukronalik, shodiyonalik kuningiz munosabati bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Qabul qilgan 47 bahoringiz muborak bo'lsin. Allohimdan siz uchun sihat, salomatlik, baxt, saodat, oilangizga tinchlik, xotirjamlik, dasturxoningizga to'kin sochinlik, fayzu barakotlar ato etishini so'rab qolamiz. Doimo mana shunday go'zal bo'lib, yaqinlaringiz qalbiga quvonch, xursandchilik ulashishdan hech qachon charchamang.
Bahordek yashnab yasharish, beg'uborlik, go'zallik sizni hech qachon tark etmasin. Eng sof tilaklarimdan biri bo'lgan Robbimizning uyi Ka'batulloh ziyoratlariga borishlik, hoji ona bo'lishlik Ilohim sizga nasib etsin. Allohim sizni ikki dunyo baxt saodati ila siylasin. Hayotingiz o'zingiz va duolaringiz kabi go'zal bo'lsin opajonim. Farzandlaringiz baxt va iqbolini, yaxshilik kunlarini ko'rishlik, doimo ularning hurmatida, ardog'ida bo'lishlik Ilohim sizga nasib etsin. Oilangizning baxtiga, biz yaqinlaringiz baxtiga hamisha sog' salomat bo'ling. Yana bir bor tavallud ayyomingiz, shukronalik, shodiyonalik kuningiz muborak bo'lsin. Sizga dunyodagi jamiki ezgu tilaklarni tilab qolamiz. Baxtimizga hamisha sog' salomat bo'ling. Sizni dunyolardan-da ko'proq behisob yaxshi ko'ramiz. Boringizga shukr deya o'zlarining samimiy dil izhorlariga yakun yasagan ekanlar. Bahorning gulidan guldasta sizga, chin qalbim tabrigi payvasta sizga, bir asr yashangu yana nim chorak, tug'ilgan kuningiz bo'lsin muborak. Allohning mehri ila yaralgan inson, boringizga shukurlar aytayin shodon, sizni baxtlar quchsin, har lahza har on, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Yorug' bo'lsin yuzingiz misoli quyosh, ko'zingizdan oqsin baxtga to'lgan yosh, hayotingiz doim quvonchga to'lsin, opajonim tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Opajon hayotida shodlik bor bo'lsin. Ana shu shodliklar sizga yor bo'lsin, qalbingiz orzu va quvonchga to'lsin, shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Bugun bizning loyihamizga sizni jondan aziz yaxshi ko'ruvchi mehribon yaqinlaringiz tomonidan kelgan tabriknomalar qalb gavharlaringizga oz bo'lsa-da xursandchilik ulashish niyatida yo'llangan edi. Ayni daqiqalarda bizning suhbatimiz loyihamiz ijodkorlari tomonidan esdalik sifatida yozib olinmoqda. Shunday ekan, sizni ham yaqinlaringizga, oila a'zolaringizga, mehribon keliningiz hamda singlingizga aytar so'zlaringiz, dil izhorlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa marhamat, biz orqali yo'llab qolishingiz mumkin. Mayli, niyatlari bo'lsa niyatlarga yetsin. Avvalo rahmat. Tabriklagan uchun sizlarga ham katta rahmat tabriklaringiz uchun. Jigarlarim, o'yinlarim, kelinlar, yangalar hammalari sog' bo'lsin. Yangalarni men opam deganman, kelinlarni singlim deganman, hech kelinim demaganman. Singlim ham Zamira singlim ham baxtli bo'lsin. Nimaki niyatlar bo'lsa niyatiga erishsin. Men nima ham deyman? Hamma yaxshiliklarni tilayman hammalariga. Sog' bo'lsin, avvalo sog' bo'lsin. Ilohim aytganlaringiz kelsin, qalbingizdagi barcha o'ylagan orzu, umidlarga Allohim ziyodasi bilan yetkazsin. Doimo mana shunday yaqinlaringizning, oila a'zolaringizning hurmatida, ardog'ida bo'lib, tinchlik, xotirjamlikda, baxt, saodat ila dunyodagi eng baxtli inson bo'lib yashashlik baxti sizga nasib etsin opajonim. Sog' va salomat bo'ling. Bugungi kuningiz unutilmas onlarga, xursandchiliklarga boy bo'lsin deb qolamiz. Rahmat, sog' bo'ling siz ham. O'zingizga ham shu tilaklaringizni tilayman. Sog' bo'ling. Minnatdormiz samimiy tilaklar uchun. Boringizga shukr onajonim. Sog' va salomat bo'ling. Bugun ko'zlaringiz chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qo'shu ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun,
sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Hey, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.